qanchalik darajada siz saylovlarni biror narsani o'zgartira olishiga ishonasiz? Umuman saylovlardan sizni kutayotgan umidingiz qanaqa? Korrupsiyaga qarshi kurashish uchun boradigan odamlar o'sha kurashadigan odamiyu joyini ham ko'rmasdan to'g'ri choyxonaga borib o'sha choyxonadan qaytib keladigan paytlar bo'lmadimi? Ya'ni faqat va faqat xalqqa bog'liqmi bu yerda rivojlanish esa? O'sha men fikrimda o'zgartirganman, inson kapitaliga juda ham yuqori baho bergan paytlarim bo'lgan ekan. Yo'q, bu yerda boshqaruvga ham juda ko'p narsa bog'liq. Ya'ni jamiyat shunday odamlarni qo'pol qilayotganda echkiga chiqarib qo'ymayaptimi? Echkiga chiqarib qo'yapti. Va bunda bir qisman haq ham jamiyat. Salomon berib o'tirmadi, salomimizga hali ham berib o'tirmadi. Tikka so'radi. Toshkent propiskalaring bormi dedi. Yo'q, unda sizlarga ish yo'q dedi. Bunaqa holatni qanaqasiga umid bo'lish mumkin, Alisher aka? Yalpi ichki mahsuloti aholi jon boshiga yiliga 80 dollardan tushadigan bu xalq uchun og'zini ko'pirtirib gapiradigan siyosatchilardan ham ko'ra tadbirkorlar, yangi ish o'rni yaratadigan tadbirkorlar, bularni kistasiga pul solib qo'yadigan, buni qora qozonni qaynatadigan tadbirkorlar ko'proq kerakligini tushundim, angladim va tadbirkor yo'lidan ketdim deydi. Hukumat agar insofini yo'qotadigan bo'lsa, xalq ham vijdonini voz kechib boshlaydi. Ya'ni aylanib o'tishni boshlashadi, daromad yashirishni boshlashadi-da. Hayotingizda agar o'sha oliy maqsadingizga erishish uchun diplom haqiqatda kerak bo'ladigan bo'lsa, o'qimasdan qo'ymang, diplomni oling. Agar u narsa kerak bo'lmaydigan bo'lsa, sizni o'qishga kirishingiz sizni zararingizga ishlashi mumkin.